uytalaşıp tug'ishgan akasini o'ldirgan qotil uka sud zalida. Unga qanday jazo tayinlanadi? Doktorga olib borganimda bu 100% ninani izi deyishdi menga. Bog'cha bolalariga ayovsiz igna tiqib qiynagan kimsa kim edi? 3 nafar voyaga yetmagan bolalar daryoga cho'kib ketdi. Bu baxtsiz hodisa mıdır? Yoki hamma darslarga a'lo, yaxshi namunali qatnashib bergan o'quvchilarimizdan. Shu va boshqa dolzarb xabarlarga bugun soat 21:00 da Millar dasturida guvoh bo'lasiz.